Do'stlar, bizada ikkita alikaponli variant bitta. Usti alikapon, ichi alikapon. Mana bu yoqda bitta mashinamiz bor, mana bu yoqda yana bitta mashinamiz bor. Ustilari to'liq alikapon bo'lgan, hech qayerda ulangan joylari yo'q. Yonlari чётко qilib нержавейка qilingan, orqa qismlari ham, и ichki qismlari ham to'liq alikapon bo'lgan. Tepasiga свет qo'yib berganmiz kechqurun yonish uchun. Hop, bunda ham xuddi shunaqa yonlari alikapon bo'lgan, ichki qismlari ham alikapon bo'lgan. Do'stlar, bizada ikkita alikaponli variant bitta. Usti alikapon, ichi alikapon. Mana bu yoqda bitta mashinamiz bor, mana bu yoqda yana bitta mashinamiz bor. Ustilari to'liq alikapon bo'lgan, hech qayerda ulangan joylari yo'q. Yonlari чётко qilib нержавейка qilingan, orqa qismlari ham, и ichki qismlari ham to'liq alikapon bo'lgan. Tepasiga свет qo'yib berganmiz kechqurun yonish uchun. Hop, bunda ham xuddi shunaqa yonlari alikapon bo'lgan, ichki qismlari ham alikapon bo'lgan.